Selitra dushmanmi yoki do'st? Bu savolga 50 yildan beri javob izlayman. Men Selitra bilan birinchi marta Milliy universitetning kimyo fakultetida talabalik yillarimda tanishganman. Bo'lg'usi kimyogar sifatida uning nitrat kislota tuzi ekanini bilardim, ammo xalq orasida u umumiy qilib Selitra deb atalardi. Mani xalq orasida kaliyli selitra deb atashadi. Natriyli selitra, ammoniyli selitra, hammamizni selitra deb atashadi. Televideniya va gazetalarda bu modda haqida vahimali maqolalar ko'payib borardi. Ular bir ovozdan nitrat xavfli deb jar solardi. Tarvuz zaharli, meva va sabzavotlarda selitra bor, nitratdan ehtiyot bo'ling. Nitratlar saraton keltirib chiqaradi. Internet yo'q davrlar edi. Mening Google'im esa Здоровье, Nauka и жизнь, Химия и жизнь, Fan va turmush jurnallari edi. Hamda Argumenti Fakti gazetasi edi. Men nitrat haqidagi har bir maqolani qiziqib o'qirdim. Bu mavzu yolg'iz meni emas, butun mamlakatni qiziqtirardi. Oradan yillar o'tib, men ona bo'ldim. Endi nitrat men uchun kimyo formulasi emas, oilam salomatligiga tahdid edi. Endi gap faqat men haqimda emas edi. Endi gap farzandlarim salomatligi haqida edi. Eng ko'p nitratni sabzavot va ko'katlar to'playdi deb hisoblanardi. Shuning uchun men oziq-ovqatlardan nitrat miqdorini kamaytirishni barcha ma'lum usullardan foydalanardim. Ko'katlarni ayniqsa ehtiyotkorlik bilan tayyorlardim. Erinmasdan har bir ko'katni oqar suvda yuvib chiqardim. Chunki eng ko'p nitratni ko'katlar yig'ar edi. Barcha sabzavotlarni po'stini qalinroq olardim. Suvda o'tar edim. Sabzining va bodringning 2/3-ni kesib tashlardim. Chunki nitrat miqdori shu qismlarda ko'proq bo'ladi deb hisoblanardi. Barcha ko'katlarni bandini va yo'g'on shoxchalarini ayamasdan olib tashlardim. Chunki ko'katlar eng ko'p nitratni bandlar va shoxchalari yig'ishini bilganim sababli ularni olib tashlashga majbur bo'lardim. Bunday ayovsiz isrofgarchilik uchun uydagilardan qancha dakki eshitganman. Nitrat suvda eruvchan bo'lgani uchun bir qismi chiqib ketishiga ishonib, sabzavot va ko'katlarni soatlab o'tardim. Karamning tashqi barglarini ham ayamasdim. Ketini va o'zagini olib tashlardim. Chunki nitratlar shu qismlarda ko'proq to'planadi deb hisoblanardi. Ichimlik suvidagi nitratni o'zim ishlaydigan suvni tahlil qiladigan laboratoriyada alohida tekshirardim. O'sha yillarda ichimlik suvidagi nitrat miqdorini aniqlashning davlat standart usullaridan biri fotokolorimetrik salisilat metodi edi. Nitratga qarshi kurash mening hayot tarzimga aylangandi. Siz xodimlari bozorlarda sabzavotlarni maxsus asboblar bilan tekshirib yurgan davrlar edi. Bozorlarda sabzavotlardagi nitratlar miqdorini tezkor aniqlash uchun ekspress nitrat testerlaridan foydalanilar edi. Aniq natija esa laboratoriyada spektrofotometriya usuli bilan olinar edi. 1990-yillarda nitratlar haqidagi izlanishlar yanada kuchaydi. Ilmiy jurnallar va ommaviy nashrlar bu haqida muntazam yoza boshladi. Men o'sha yillari Argumenti Fakti gazetasini muntazam o'qir edim. Unda nitratlar haqidagi yangi ilmiy ma'lumotlar tez-tez chop etilardi. Ma'lum bo'ldiki, ovqat bilan tushgan nitratning bir qismi organizmda azot oksidiga aylanishi mumkin ekan. Azot oksidi esa qon tomirlarini kengaytiradi. Yurak, miya hamda immun tizimi ishida muhim rol o'ynaydi. 1998-yilda azot oksidining yurak qon tomir tizimidagi roliga oid kashfiyotlar uchun Nobel mukofoti berildi. Shundan keyin bu yo'nalishdagi izlanishlar yanada kuchaydi. Ayniqsa 2010-yillardan ovqat bilan tushgan nitratning og'izdagi bakteriyalar ta'sirida nitritga, keyin esa organizmda azot oksidiga aylanishiga oid izlanishlar keskin ko'paydi. Lavlagi sharbat, rukola va boshqa nitratga boy sabzavotlarni yurak qon tomir tizimi hamda jismoniy chidamlilikka ta'siri faol o'rganila boshlandi. Natijada nitratlarga bo'lgan ilmiy qarash ancha o'zgardi. Endi hamma nitrat foydali ekan deb yoza boshladi. Bir vaqtlar qo'rquv bilan tilga olingan lavlagi bugun ko'plab sportchilar ratsiondan o'rin oldi. Hatto ayrim sport turlarida musobaqa oldidan lavlagi sharbati ichish keng tarqalgan amaliyotga aylandi. Shunda men o'yladim,
Demak, nitrat dushmandan do'stga aylandimi endi? Agar nitrat haqiqatan ham zararsiz bo'lsa, endi oziq-ovqatlardagi nitrat miqdoriga qo'yilgan cheklovlar bekor qilinadimi? Lekin men kutgan natija bo'lmadi. Hech bir davlat nitratga bo'lgan cheklovlarini bekor qilmadi. Ruxsat etilgan me'yorlarni avvalgidek qoldirdi. Nega? Bu savolga men javob topdim. Siz ham bilishni istasangiz, navbatdagi videolarimni ko'ring. Chunki men nitrat haqida seriya boshlayapman. Bu seriyada biz birgalikda quyidagi savollarga javob topamiz. Nitrat o'zi nima? Do'stmi yo dushmanmi? Nima uchun o'simlik uchun juda zarur? Nega nitrit nitratdan xavfliroq hisoblanadi? Nitrit qachon rak keltirib chiqaruvchi moddaga aylanishi mumkin? Nega ko'katlarda nitrat ko'p bo'ladi? Bozorda sotilayotgan nitrat testerlari haqiqatni ko'rsatadimi? Tarvuzdan haqiqatdan ham zaharlanish mumkinmi? Kolbasa haqiqatdan ham xavfli rak keltirib chiqaradimi? Nega chaqaloqlarga nitrat tez ta'sir qiladi? Nega ularning lablari ko'karib ketadi? Bu savollarning har biriga ilmiy dalillar asosida javob izlaymiz. Agar sizga ham qiziq bo'lsa, bu seriyada biz bilan birga bo'ling. Bu savollarga va javob berishdan oldin selitra-ning o'zi nima ekanini bilib olishimiz kerak. Buning uchun selitra-ning 1000 yillik tarixiga nazar tashlaymiz. Selitra ajal farishtasimi yo ochlikdan qutqaruvchi? Keyingi video selitra insoniyat tarixini o'zgartirgan modda.